hammaga assalomu alaykum bugun biz sizlar bilan mana bunday koshelyuklarni yasashni o'rganamiz qani ketdik bo'lmasam sizlarga kerak bo'ladigan mahsulotlar karton qog'oz metr qalam mato va xil bezaklar biz karton qog'ozni kesishdan boshlaymiz men buni uje tayyorlab qo'ygan edim yon qismiga 23 sm, santimetr tepa tomoniga 30 sm, hamma o'z xohishiga ko'ra mana bunday karton qog'oz bo'lishi kerak edi man chetlarini skotchlab oldim qattiqroq bo'lishi uchun kardon qog'ozimizni kesib olgandan so'ng matoni ham xuddi shunday o'lchab undan yon qismiga ozgina ajratib qolgan holatda kesib olamiz mana matomni ham kesib oldim boya kartonimizni o'lchaganimizda tepa tomoniga 30 sm, yoniga esa 23 sm o'lchagan edik menda yon qismiga 28 sm o'lchadim hozir tepa tomoniga esa 35, chunki uni qayittirib tikishimiz ham bor va so'ngra bularni bar bir biriga ka juftlashtirgan holda mana bunday qo'yib olamiz va uni har bir tomonini qayitirib olamiz menga oson bo'lishi uchun men yo'llarning chetlarini tekislab dazmollab oldim mana bunday qilib xohishga ko'ra kleylab olamiz yoki tikib olamiz mana men kardonimga ham matoni yopishtirib ham bo'ldim mana bunday va so'ngra buni buklashni boshlaymiz men o'zimga o'lchab olaman mana bunday Ham o'z xohishiga ko'ra va bu yerdan joy qoldiramiz oraliq ichki qismiga va so'ngra buni buklaymiz tepa tomonini ham va bu yon qismiga hozir kartonni kesib olib o'lchab matoni yopishtirib ham yopishtirib olamiz mana bundoq kesib olib bu so'ngra bularni kleklashni boshlaymiz tekislab olgan holda mana koshелегimizni ham chetini ham tikib oldik bu so'ngra bunga bezak berishni boshlaymiz oxirgi jarayonimiz bezak berish jarayoni ham yakunlandi albatta sizlarga ham tavsiya qilaman agar sizga yoqqan bo'lsa albatta qilib ko'ring